Bo'ldi bunchachi? 20 million. 20 million so'm. Akalar, Shohidon qo'y bozorida. Aka, nechi pul ekan bu? 1,5 million. 4,5 million so'm kam bor. Sovlig'i? Sovliq. Bo'g'ozmi? Bo'g'oz. Bo'g'oz. 4,5 million so'm kami bor. Nechi pul bo'lsa beraveramiz? Realmi? Realmi? 4 million bo'lsa beraveramiz. 4 million. Nechi pul bo'ldi? Qo'chqor. 5,5 million so'm. 4 million so'mga Barak. beraveramiz. Telefon nomeri? 94. 94 571 500 71 71 80 76. 80 76. Gap yo'q. Xo'p. Ha, bu qachon ham bilamiz. Nechi pul bo'ldi? 19. 19 u 20. Gap yo'q. Yana kelyapti bu qachon ham. Aka, nechi pul bo'ldi? 10 million. 10 million 800 ming so'm bo'ldi mana shu buqacha. Uka, nechi pul ekan? Narxi? 6,5 million kam bor. 6,5 million so'm kami bor. Bozor nechi pul savdo qildi? 5 qildi. 5 million qildi. Bo'g'ozmi? Ha? Mana shu ukamizga, akalar, bitta layk bosib qo'yasiz. Echki kimdan ekan? Echki bilmaymiz, tag'in.